O'zbekiston maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi huzuridagi ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi mutaxassislaridan iborat delegatsiya amaliy safar bilan Buyuk Britaniyaga bordi. Safar davomida Portsmut universiteti rahbariyati va ushbu oliy ta'lim dargohida amaliyot o'tayotgan yurtdoshlarimiz bilan uchrashuv o'tkazildi. Portsmut Universiteti rektori bilan kechgan suhbat davomida yurtimizda ta'lim sohasiga qaratilayotgan alohida e'tibor, yoshlarning sifatli ta'lim olishi uchun yaratilayotgan sharoitlar haqida batafsil axborot berildi. Mazkur oliy ta'lim muassasasida o'zbekistonlik professor va o'qituvchilar malakasini oshirish, bakalavr va magistratura yo'nalishlarida ikki tomonlama diplom berish dasturini joriy etish, shuningdek, qo'shma ilmiy tadqiqotlar olib borish masalalari muhokama qilindi. Universitet rahbariyati O'zbekistonning oliy ta'limni rivojlantirishga qaratilgan sa'y-harakatlarini yuqori baholadi. Shuningdek, 2024-yilda Portsmut Universitetining O'zbekistondagi vakolatxonasini ochish bo'yicha istagini bildirdi. Tashrif davomida ushbu ta'lim dargohida amaliyot o'tayotgan O'zbekiston maktablari direktorlari bilan muloqot ham o'tkazildi. Suhbat davomida O'zbekiston prezidenti tomonidan ta'lim sohasini rivojlantirish bo'yicha ilgari surilgan muhim tashabbuslarning mazmun mohiyati, 2022-2026-yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida belgilangan ustuvor yo'nalishlar hamda xorijiy tajribani mamlakatimiz ta'lim muassasalariga joriy etishning ahamiyati haqida fikr almashildi. Seminar treninglarda, malaka oshirish dasturlarida va ingliz tilida aytadigan bo'lsak, professional development kurslarda qatnashmoqdamiz va ushbu kurslardan ko'zlangan maqsad O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan maktablarda ishlayotgan direktorlarni, rahbarlarni haqiqiy liderlik qobiliyatlarini shakllantirish, ularda zamonaviy ko'nikmalarni shakllantirish, qolaversa dunyo tajribalarini o'rganish hamda bu o'rgangan ko'nikmalarni o'zlarini viloyatlarga, tumanlarga qaytganlarda boshqa o'sha tizimda ishlayotgan boshqa maktab direktorlari bilan ham bo'lishishdan iborat.